Алло. Махлия, яхшимисиз? Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Узур кеч бўлганда безота қилдим. Эртага келасизми? Билмадим. Боршим керакми? Ҳа, келишингиз керак. Хавотир олмай. У кетди. Мен ҳам эрталаб болларни олиб, мактабга бориб, ишга кетишим керак. Уйда дадамга қарайдиган одам бўлмаяпти. Ҳа, тушунарли. Ertalab borsam bo'ladimi? Ha, ertalab kelavering. Xo'p, boraman. Xo'p, mayli, rahmat. Qahramonimiz keldilar-ku, ha? Qadamlariga hasanot. Qani, marhamat, o'tiring. O'tiring, keling, nima turibsiz? Nima gapingiz bor edi? Meni ishdan bo'shatmoqchimisiz? Ovora bo'lmay qo'ya qoling. Allaqachon arizamni yozib olganman. Mana, oling. Qo'l qo'yib qo'yarsiz? To'xta. Menga qara. Xo'sh, o'zingni kim deb o'ylayapsan? Ha? O'tir. O'zingchi chiranib nimaga erishding? Qani o'sha xalaskorlar? Qani o'sha xalaskorlaring? Gapir. Nima degan odam bo'lding? Ha? Xo'sh. Qani Rustam? Qani Durdona? Qani ular? Endi ularni shunda ko'rasan. Ayol kishi bilasanmi? Tovuq miya bo'ladi. Sen ahmoq bo'lmasang, kelib-kelib men bilan o'ynashasanmi? Ha? O'zingcha qahramon bo'lmoqchi bo'lding-da? Rustamga meni aytib, yo'q qilib yubormoqchi bo'ldingmi? Lekin nima bo'ldi? Nech pullik obro'ying qoldi? Sariq chaqa. Tushunyapsanmi? Menga qara. Sen o'ylaganchalik sodda emasman. Kelib-kelib, ayol kishiga mag'lub bo'lamanmi? Mana o'sha suratlar. Mana. Mana o'sha suratlar. Ma, ol. Shular kerakmidi? Endi borib, istagan odamingga ko'rsat. Ravshan, sotqin odam deb ayt. Men ustimdan xohlagan joyingga borib arz qil. Endi seni birov eshitadimi? Senga birov ishonadimi? Omingsanmi? Endi foydasi yo'qmi?
Endi aqling kirdimi? Ha? Endi shuni tushunib qoldingmi? Kalta fahim, gapir. Gapir. Nima bo'lyapti bu yerda? Keling Lola. Shunchaki ishchilarga ozgina tarbiyaviy soat o'tayotgandim. Suratlarni yo'q qildim degandingiz-ku. Ha. Shunchaki bittasiga ba'zi bir narsalarni isbotlab qo'yishim kerak edi. Mana bu qizgami? Ha. Endi buni ahamiyati yo'q. Lekin siz bularni allaqachon yo'q qilishingiz kerak edi. Qanchalik xavfli ekanligini bilasizmi? Xavotir olmang. Endi bularni qaytib ko'rmaysiz. Va'da beraman. G'alabani nishonlashga erta shoshilib qo'ymayapsizmi? Hayo, men shunchaki ana uni aqlini kiritib qo'ymoqchi edim xolos. Suratlarni shu qiz olganmidi? Ha. Unutmang. G'alabaga qanchalik qiynalib berishgan bo'lsangiz, mag'lubiyatga bir soniyada erishishingiz mumkin. Chunki tepalikka chiqish doim qiyin bo'lgan. Tushish esa bir zumda. Ha qizim. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi. Kechadan beri lomlum deganing yo'q. Nima bo'ldi o'zi? Men siz yasha dedilar. Shunda yolg'on gapirmaysan dedilar. Agar ular bilan yashasam, ularni yana aldarmishman. Oyi, Azamat akam menimcha endi bola tug'ilgandan keyin kechirsalar kerak. Ha, ungacha nima? Xotinsiz yashar ekanmi ering? Yolg'on gapiradi. Hech qaysi erkak xotinsiz bir oy ham yasholmaydi. Ungacha uni o'ynashiga uylanib oladi. Asl maqsadi ham shu eringni. Oqsoch qizmi? Ha-da. Men uni uydan haydab yubordim. Sen o'ylaysanki, endi u qaytib kelmaydi deb o'ylayapsanmi? Bekor aytibsan. U kelmasa qaynatanga kim qaraydi? Og'zidagi ovqatini ham chaynolmay yotibdi-yu. Eringni qaraydi deb o'ylaysanmi? Aniq bilaman, sen ketganingdan keyin ering uni darrov chaqirib olgan. Ishonmasang hozir borib ko'r. Nima qildingiz, oyi? Nima qilishim kerak? Eringni uydan chiqib ketmasliging kerak edi. Nima bitta gap bilan chiqib ketaverasanmi? To'g'risini aytsam, Azamat akam to'g'ri gapirdi menga. Balki Azamat akamni kamroq ko'rsam, alohida yashasak, ularga kamroq yolg'on gapirarmidim. Ularni juda yaxshi ko'rganim uchun rashk tufayli ularga ko'p yolg'on gapiraman. Hamma xotin ham erini rashk qiladi. Nima, bitta senmisan erini rashk qiladigan? Topgan gapingni qara-ya. Aslida ering shu yo'l bilan sendan qutulmoqchi. O'zi sendan qanday qutulishni bila olmasdan yuribdi. Yashamagur. Hadi moyi. Bilmadim, hamma narsaga roziman. Faqat Azamat akam men bilan qolsalar bo'ldi. Ular qancha desalar shuncha kutishga roziman. Sen qara-yu. Soddasan-da. Bunaqada ertaga og'zingdagi oshingni ham oldirib o'tirasan. Bugun soat 2 da dadam majlis o'tkazadilar. Korxona masalasida. Ikkalamiz bo'lishimiz kerak. Nima masalada? Shu korxonaga yangi rahbar tayyorlash masalasida. Men sizni dadamga aytganman. Men bo'lsa allaqachon direktor bo'ldim deb Rustamni joyiga o'tirib yuribman. Ha, albatta, shahar bedarvoza emas. Ba'zida juda shoshasiz, Darafshan. Ish qilib shu shoshqaloqligingiz o'zingizga pand bermasa bo'ldi.
Ha, bilaman. Doğru aytasiz. Mayli, men shuni aytgani kelgandim. O'zingiz u yo bu yoqqa qarab yangi ishga tayyorlanarsiz. Axir endi rahbar bo'lasiz. Rahbarning ishi oson emas. To'xtang. Biroz shoshmang. Men bilan o'tiring. Siz bilan gaplashgim kelyapti. Uzr. Aytdim-ku, juda shoshqaloqsiz deb. Dadasi. Ha. Nima qilamiz endi? Shabnam qizingiz Rustamga telegramdan yozibdi. Javob bermayotganimish. Mana bir kun o'tdi. Bolajonim qayerlarda yuribdi ekan? Dom daraksiz yo'q mana. Endi nima qildingsan? Oshnog'inlaringiz, tanish bilishlaringiz ko'p-ku, sizni surishtirib ko'ring. Surishtirganing bilan ortiga qaytara olmaysan. Qachon aqli kirsa, o'shanda o'zi qaytib keladi. Dadasi, uning zifirini bilaman. Qiynalsa ham bizga biror narsa demaydi. O'ziga qo'yib bersangiz, o'sha yerlarda o'ylanib qolib ketadi. Boqma qilma. Qani ko'raylikchi? Qachongacha chidarkin? O'zi uning bir yerda bir oydan oshiq tura olmaydi. Baribir qaytib keladi. Salom Shabnam. Yaxshimisiz? Yomon. Nima bo'ldi? Akangizdan xabar kelmadimi? Nima keldingiz o'zi? Nega kelardim? Dadangizni olib ketgani keldim. Chaqirib bering. Dada, haydovchingiz kelibdi. Ha? Nima anqayib turibsiz? Yo'q, o'zim. Shundoq. Aka, ovora bo'lib bizani kuzatib o'tirmang. Adolatni maktabga o'zim olib boraman. Aka, siz dadamga qarang. Uyda hech kim yo'q-ku. Assalomu alaykum, Ana. Qaraydigan odam ham keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi kelyapsiz, Mahliyo. Ha, rahmat. Hozirgina bolalar meni ishdan qoldirmoqchi edi. Kelmasangiz kerak deb o'ylagandim. Ketdingmi, aka? Kech qolyapmiz. Ha, ketamiz. Mayli. Mayli, eshikni yopib olarsiz. Xo'p. Yaxshi o'tiring. Men vaqtliroq qaytishga harakat qilaman. Biror narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilarsiz. Xo'p? Xo'p, mayli. Yaxshi o'tiring. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Labay. Ha? Endi Mahliyo opa bizni kenaymiz bo'ladilarmi? Yo'q, nima deysan? Axir u oqsoch qiz-ku. Oqsoch nima degani? Xizmatkor degani. Nimaga unda Nilufar kenayim ketib qoldilar? O'rnilarga bula keldilar. Demak, bula bizni kenaymiz bo'ladida. Yo'q, adolat. Akang to'g'ri aytyapti. Mahliyo dadamizga qarash uchun kelgan. Vaqtinchalik uy ishlariga yordamlashib turadi. Dadamiz tuzalib ketsalar, keyin ketadi.
Keney hozir uyga ketgan. Keney hozir homilador. O'shaning uchun oyis qarab turibdi. Ha? Voy, rostdanmi? Endi ha, xudo xolasa. Unda tezroq tug'ib kesilib, panchiyonimga o'zim qarayman. O'zi qiz bolami yo o'g'il bolami? Endi buni xudo biladi. Hali biz bilmaymiz. Xudo nimani bersa shu bo'ladi. Mayli, nima bo'lsa ham tezroq kesilsa, men keyin ham sog'indim. Nima mahliyo opalar sizlarga yaxshi qaramayaptimi? Qarayaptilar, faqat ular juda ham kam gap ekanlar. 10 ta gapirsam bitta gapiryaptilar. Keyin ham darsimga qarashib turardilar. Hozir hech kim darsimga qarashmaydi. Mana menga ayt. O'zim yordam beraman. Siz matematikani bilmaysiz-ku? Boshqa fanlarchi? Boshqa fanlarni o'zim ham bilaman. Mayli, urushmaylar. Bugun seni darslaringga o'zim qarashaman, xo'p? Xo'p. Uying tinchmi? Ha, yaxshi. Nima gap? Zerikmay o'tiribsizmi? Ol, issiq-issiq choy ich. Zerikmayman. Yaxshiman. Sizlarni yana birga ko'rib, juda ham xursand bo'ldim, opajon. Ha, kim bo'lsa ham, baribir qizimning otasi-ku. Bu yog'ini vaqt ko'rsatadi. Nima bo'lganda ham, to'g'ri qaror qabul qilibsiz. Agar men bilan yashaydigan bo'lsangiz, shartlarimga ko'nishingizga to'g'ri keladi deb bir nechta shartlar qo'ydim. Qanaqa shart? Oldimga yaqinlashtirmayman. Voy. Nima uchun? Jazolayapman. Opa, shunaqa. O'zi biyam kam. Uyga kiritganimga shukr qilsin. Aslida qadamini ham bosmasligi kerak edi. Opa, endi o'rtada bola bor. Bolaga esa ota kerak. Ha, shuning uchun ham kechirdim-da. Keyin rahmatli onamizning ham vaziyatlari shu edi. Seni baxtingni ko'rsam deb ketgandilar. Rahmatli. Mayli, uni buni qo'y. O'zingda nima gaplar? Nima yangiliklar? Nima qilib yuribsan? Hozircha uydaman. Jasurga qarab o'tiribman. Haliga xolim bor edi-ku. Yana senga qo'shnining o'g'lini tiqishtiryapti. Yo'q. O'shandan keyin qaytib ko'rishganim yo'q. O'zi u bu kimda ko'ngling bormi? Yo'q, opajon. Azamat keyin seni tinch qo'ydimi? Tinch qo'ydi. Ana u bolachi? Ishxonasida ishlab yurgan, o'tgan gal gapirib berdi. Ha, Rustam akami? Ismini bilmadim. O'sha bo'lsa kerak. Rosa xushomad qilgan deb aytganding-ku? Ha, men u yerdan bo'shadim. Shu bilan hammasi joyiga tushib ketdi. To'g'risini aytsam, hali hech kimda ko'nglim yo'q. Hali beri turmushga chiqish niyatim ham yo'q. Oldin yaxshi bir ishni boshini tutsam, qo'limdan nimadir kelishini isbotlasam, ertaga borgan yerimda qo'lidan bir ish kelmasa ekan deyshsa, yaxshi bo'lmaydi. Hozirgi erkaklarni qo'lidan biror ish kelarmidi? Hatto lampochka almashtirishni ham bilishmaydi. Tovba. Hammasi o'zimizga qolib ketdi. Bilmadim, bunaqada borib-borib o'rin olmashadimi? Haligi qaysidir zamonda shunaqa bo'lgan ekan-ku? Matriarxat davrida. Ha, o'sha davrda shunaqa bo'lgan. Yana o'sha zamonlar qaytyaptimi deyman. Yoki bilmadim. Balki yolg'iz yashayverib, shunaqa o'ylaydigan bo'lib qolgandirman. Ha, menimcha shunaqa. Chunki erkaklarni o'rni hayotimizda katta. Aslida biz ularga bir ermak uchun yaratilgan bo'lsa kerak. Aytishadi-ku, odam mato zerikmasligi uchun momo havoni uning yoniga yuborishgan deb. Hech ham bilmadim-da. Men uchun teskarisi. Voy, bu nima deganingiz? Pochcham eshitib qolsalar xafa bo'ladilar. Eshitsin, eshitsin. Opa, hazir. Ol, choy ich.
Voy, Salima, qayoqqa? Nima bo'ldi? Kim xafa qildi seni? Ravshan xafa qildimi? Qani yurchi bu yoqqa. O'tirib turman, choy olib kelaman. Nima bo'ldi, Salima o'zi? Nima qilasiz so'rab? Hammasi ma'lum-ku, Bahor opa. Nima ma'lum? Nima endi sen ham ketmoqchimisan? Namuncha yiroding sust bo'lmasa senlarni. Bitta gapga ketaman, qolaman deysizlar. Mana meni erim o'zi tashab ketmaguncha bir marta ham onam uyiga bormaganman ko'rgani. Urushgan, so'kkan. Hammasini kechirganman. Senlar bitta gapga vahma qilasizlar-a? Hali hayoting oldinda. Ertaga erga tegsang nima qilasan? So'ksang ham ketib qolaverasan onaning uyiga. Bunaqada hayot bo'lmaydi-ku. Gap unda emas, Bahor opa. Nimada unda? Odam sal sabrli bo'lish kerak. Shunda Xudoim beradi. Hamma narsani ajri bor. Balkim seni haydagandir, xo'rlagandir. Lekin sen uni Xudoga sop qo'y. Bo'ldi, jazosini o'zi oladi. Aha. Ertaga sen ham ishdan ketsin. Onangni kim boqadi, Sali? Buving ham to'shakda yotgan bo'lsalar, shuni o'ylayapsanmi? G'ururini bir chekkiga surib qo'ygan. Hozir uni o'ylaydigan payti emas. Sen faqat sabr qilgin. Mana ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'lmaydi, Bahor opa. Siz uni bilmaysiz. U iblis. Hali hammani xor qiladi. Alloh kechi, Allohga kuch yetarmikin? Axir Allohni o'zi ko'rib turibdi-ku. Durdona ketdi, indamadim. Endi sen ham ketmoqchimisan? Buncha tez taslim bo'lmasang. Bu hayot shunaqa kurashlardan iborat. Shunaqa bo'lib turmasa qizig'i qolmaydi, Sali. Meni tushunyapsanmi? Salima, bilaman, aldangansan, qiynalgansan, hammasini tushunib turibman. O'zi biz ayollar sabr bardosh uchun yaralganmiz. Keyin yana biroz sabr qilinglar, Sali. Hali hammasi iziga tushib ketadi. Ha. Charchamasdan yuribsiz. Ha, rahmat. Sog'lik salomatlik yaxshi. Yaxshi, rahmat, rahmat. Xudoga shukr. Borib olib keldingizmi yo olib kelmadingizmi? Yo'q, hali olib kelganim yo'q. Endi olib kelaman, Xudo xolasa. Assalomu alaykum hammaga. Biroz kutirib qo'ygan uchun uzr so'rayman. Ha. Biroz tezroq gapiraman, hozir shoshib turibman. Chet elda mehmonlar kelish kerak. O'shalarni kutib olishimiz kerak. Xullas, bugun sizlarni bu yerga to'plashimizdan maqsad xabarlaring bo'lsa kerak. Qop ishlab chiqarish korxonasining direktori Rustambek to'satdan iste'foga chiqib, qayergadir g'oyib bo'ldi. Shunga ular qaytib kelgunga qadar korxonani boshqarib turish vazifasini kimgadir topshirishimiz kerak. Axir katta zavod, ish to'xtab qolish kerak emas. Shunga maslahatingizni olay, talab va istaklar bo'lsa eshitay deb sizlarni chaqirdim. Qizimdan eshitdim. Rustamberning korxonasida ham bir qancha iqtidorli yigitlar bor ekan. Mana ulardan bittasini ko'rib turibmiz. Ha, bundan tashqari Hamdam akam shu yerdalar. Ha. Bu masaladan nima deysiz? Endi
Endi siz nimayamdir dedingiz? Mening fikrimcha Hamdam akamning qo'l ostida chunda ham biramas ikkita korxona bor. Ularni bezovta qilmasak, ha? Korxonaning tashvishini men juda yaxshi bilaman. Tinmaydilar. Keyin o'g'illari ham ketib qoldi. Ularni ham ortiqcha tashvishga qo'ymaylik. Endi bu yoqda Mansur aka sizga ham tegi bo'lmaydi. O'z zavodingiz zo'r g'iyiblayapsiz. Hali ham bankdagi qarzingiz cho'zilyotibdimi? Ha. Ha. Aytgancha u savon zavodi bilan gaplashdingizmi? Yo'q. Hali gaplashdim. Uni tezroq hal qiling aka. Xo'p bo'ladi. O'zi ish pishgan. Siz borib gaplashsangiz bo'ldi. Bo'ldi, bugunda qo'ymayman. Shunga mehmonlar ham qo'ng'iroq qilishyapti. Alo. Ha, Bezod. Ha. Hozir chiqaman. 5 minut. Bo'ldi, xo'p. Xo'p. Xullas, qisqa qilaman o'rtoqlar. Men bugun qop ishlab chiqarish korxonasi rahbarligiga agar ruxsat bersanglar, mana shu yigitni yonida o'tirgan qizga topshirsam. Nima deysizlar? Uzr. Men sizlarni yolg'iz qoldiraman. Keyin gaplashaylik. Lekin men sizni birinchi marta ko'rib turibman. Mening ismim Go'zal. Meniki Sardor. Hovliqmang. Zavodga boraylik, o'sha yerda gaplashamiz. To'xtang. Yo'q. Men umuman tushunmay qoldim. Sovchi? Kimga? Kimga bo'lardi? Menga-da. Shu yoshimda yana bitta bolam ustiga. Nima qildingiz? Boshqa iloji bo'lmagandan keyin umid qilaman-da. Aytishadi-yu, cho'kayotgan odam xaskaga ham yopishadi deb. Eshitganim yo'q, lekin qandaydir zavod haqida gaplashishdi. Tushunarli. Demak, ish yuzasidan gaplashishgan.